alaykum mening jajji bolajon do'stlarim. Sizlar bilan yana ertakchi bolajon ko'rsatuvida men Oydinoy ko'rishib turibman. Bolajonlar, bugun ham sizlarga bir-biridan ajoyib, sarguzashtlarga boy, turli tuman voqealar aks etgan ertaklarni tayyorlab qo'yganmiz. Bu ertaklarni azizlarim, bizga sizlarning tengdoshlaringiz, Toshkent viloyati, O'rta Chirchiq tumani, Navoiy mahallasida faoliyat olib borayotgan Madagaskar nomli maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari aytib berishadi. Bir-biridan shirin, bir-biridan so'zamol dono bolajonlarning ertaklarini keling birgalikda tinglaymiz. Unday bo'lsa, ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Navbat ertakka. Marhamat. Assalomu alaykum bolajonlar. Men sizlarga shalg'am ertagini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, qadim-qadim zamonda chol bilan kampir bo'lgan ekan. Bir kuni chol shalg'am ekibdi, sug'oraman deb chiqqan ekan. Katta bo'lib qop tortib kampirni chaqiribdi tortib kampiram kampir nevarasini chaqiribdi nevarasi kampirni tortib kelgan u kichikni chaqiribdi nevarasi keyin tortamapti keyin u kichik mushukni chaqiribdi mushuk chichqonni chaqiribdi tortishibdi oxiri torta olishibdi shu bilan ertagimiz tugadi maqtanmanglar kuch birlikda assalomu alaykum bolajonlar hozir sizlarga tulki Alloh tulki haqida ertagimni aytib beraman Bir-biriga qadim-qadim zamonda bir tulki bo'lgan ekan. U tulki odamlar orasida ham, o'rmonda ham yashay ekan. Odamlar orasiga borsa uy hayvoni, o'rmonga borsa yirtqichlar bilan qo'shilib olgan ekan. Bir kun tovuqlar ayiqchonoblar oldiga arz qilib boribdi tulkidan. Ayiqchonoblar Tulki bizlarda hech tinch qo'ymayapti. Yordam bering debdi. Jahl bilan tez tulkini chaqirib kelinglarchi debdi chaqirib ketdi. Ayiqchonoblar sizni g'amingizni o'ylab yurganimda tovuqlar ustimni arz qilishdimi debdi. Tulki keyin ayiq aytdi. Jahl bilan yo'qolinglarchi bunaqa bo'lmag'il gaplar menga aytib kelmanglar debdi-da. Keyin bor yana kechasi yana ikkita tovuqdi. Tulki yeb qo'yibdi keyin borjonoblar oldiga arz qilib boribdi tulkini borjonoblar bu tulki bizlarni hech tinch qo'ymayapti yordam bering debdida chaqir bilan tez chaqirib kelinglarchi tulkini debdi hoppaladi debdi chaqirib ketdi borjonoblar yelkangiz botmasin deb paryoz qilyapman debdi paryozga suyandida borjonoblar sizni g'amingizni o'ylab yurganimda tovuqlar ustimni arz qilishdimi debdi bor aytibdi jahl bilan tez yo'qolinglarchi bunaqa bo'lmag'il menga gaplarni aytib kelmanglar debdi keyin kuchukni oldiga arz qilib boribdi keyin tez tulkini chaqirib kelinglarchi debdida chaqirib kelibdi unga endi yostiqqa boribdida par yostiqga qarab ham qo'ymabdi quyoq ham boqmabdida oq itlarga buyuribdi tez tulkini jazolanglarchi butun o'rmonga par yostiq qilib beraveradi ishini bitirib yuraveradi debdida keyin shumligini ayyorligini lekin qo'ymabdida keyin bir kuni bo'ri tulki yo'lbars ovga chiqishibdi bitta kiyik bitta quyon bitta qirg'ol olashibdida uni teng bo'lishni bilmashibdi yo'lbars bo'riga buyuribdida hoppaladi debdida quyon tulkiga u kichkina mayli qirg'ol menga siz kattasiz siz kiyik deying debdida bunaqa bo'lishni qayerdan o'rganding debdi man bu bo'ridagi peshonasidagi urrasidan debdi hammaga assalomu alaykum mani ismim Dilruba bugun masalaga 40 ta qatlamadigan ertak aytib beraman bir bor ekan bir yo'q ekan qadim qadim zamonda bir tulki bor ekan tulki yo'lda yurayotgan paytda
andishona topib oldi. O'shani olib bu andishona bilan nima qilsam desa, yonida bir kampir chiqibdi. Kampir debdi. Men bu andishona sanda bir kecha turib tursa, ertaga olib ketaman debdi. Kampir rozi bo'pti. O'zini nimchasini chamchagiga solib qo'yibdi. O'shanda kechqurun bo'lganda tulki kampir uyga kelib, andishonani quduqqa tashlab yuboribdi. Ertalab bo'lgandan kelibdi. Kampir debdi, mana andishonamni bu yer debdi, qidirib topa olmabdi nimchasini chamchagidan. Keyin o'rniga nima beray debdi. O'rniga 40 ta qatlama beribdi. Keyin o'shani qishloqqa qarab yurib ketganda yonidan chol chiqibdi. Chol debdi. Men bu qatlamalarimni senda bir kecha turibdi, sen ertaga olib ketaman debdi. Rozi bo'pti. Keyin kechqurun bo'lganda sekin chol uyga kirib hamma qatlamalarni yeb qo'yibdi. Ertalab bo'lganda kelibdi. Mana qatlamalarimni ber debdi. Qidirib uni ham topa olmabdi. O'rniga un tovug'ini beribdi. Keyin tovug'ini olib ketibdi. Keyin yoni ketayotganda bir bola chiqibdi. Bola o'zini echkisini o'tatib yurgan bo'libdi. O'shanda so'rabdi, bola, mana bu tovug'im senda bir kecha turib tursin, ertaga olib ketaman debdi. Rozi bo'libdi. O'shanda kechqurun bo'lganda aldab-tildab bu ko'zni yumib yotgan bo'libdi-da. Keyin soat 2 bo'lganida tovug'ini olib kuch bilan qop qo'yibdi. O'shanda tulki hozir tovug'imni yeyman deb kelsa, juda kuchugini talab tashlabdi. O'shanda bola uni chopi bilan urib tashlabdi. O'shanda tulki qishloqqa kelmaydigan bo'libdi. Mana ertagimiz tugadi. Ashash, bolajonlar, masalaga ertajat beraman bo'y haqida. Bir bo'yicha qadim zamonda bitta echki bo'yicha u podachada ketqotdi. Keyin odidan bo'yi chiqqotdi. Keyin bo'yi mashal yeyman dedi. Keyin mama dedi. Yima batta yima dedi. Keyin ozini ochdi dedi. Yaxshi eshitsan dedi. Keyin ozini ochdi dedi. Bitta shishdida. Keyin tishida chetqotdi. Keyin qarasa xomadori oyvotdi ekan. Tishlari tishda turadi ekan. Keyin qarasa ichi yo'q ekan. Keyin rahma bo'la, shunaqa deb adali edadigan. Shu bilan etajimiz tamom. Mana bolajonlar, sarguzashtlarga boy, xilma-xil qahramonlar aks etgan ertaklarni tinglab, tomosha qildik. Bolajonlarimiz ham ertaklarni chiroyli qilib aytib berishdi. Barakalla. Sizlarga manzur bo'ldimi? Juda sas. Bundan juda ham xursandman. Ibratli voqealarga boy, biz bolalarni odobga, kattalarni hurmat qilishga, kichiklarga izzat ko'rsatishga o'rgatadigan, yolg'onchilik, ayyorlik, betga choparlik, birovning haqqiga xiyonat qilishning yomonligini ko'rsatib beradigan ertaklar haqida. Bejiz, ertaklar yaxshilikka yetaklaydi deyishmagan. Ertak aytishni, eshitishni yaxshi ko'radigan jajji do'stlarim, sizlar bilan yana ertakchi bolajon ko'rsatuvining navbatdagi sonlarida ko'rishgunga qadar omon bo'ling deyman. Agar ertak tinglab, eshitingiz kelib qolsa, biz sizning xonadoningiz mehmoni bo'lamiz va ajoyib ertaklarni sizlarga taqdim qilamiz. Hozir esa joyingizga yotib orom oling, shirin tishlar hamrohingiz bo'lsin. Xayr bolajonlar.